bir inson ijod qilayotgan bo'lsa u ijodkor u rejissyor u operator u kino kino bir insonni haqiqatdan ham bir dunyoqarashini o'zgartirib oldigan narsada bir qahramonni olib главный obrazga qo'ygandan keyin kino shunaqa bo'lishi kerak deb o'ylayman o'sha qahramon bilan ko'ryotgan muxlis odamlar yashash kerak u qiynalsa ko'rayotgan odam ham qiynalishi kerak u qanaqadir yomon holatga tushib qolsa uni tasavvuri yurak urishi tezlash mana shunaqa напряжения bo'lishi kerakda misol mana aleksandr mittani между i и degan kitobi borda de, ya'ni do'zax va jannat oralig'ida degan kitob bor mana shu kitobda ham mana shu именно kinoindustriya ya'ni kino sohasi judayam katta yoritib berilganda yozilgan kitobda o'sha yerda Men bitta narsani tushuncha qilib olganmanda kinoda tasavvur qiling u bir e, oshxonaga kelgan sizni taomxonangizga kelgan klient. tushunyapsizmi hmm. ya'ni qoranda deydimi hmm. ha sizni ovqatingizni yegani kelgan siz shef povarsizda shef hmm. pоваr unga go'shtli steyk tayyorlash kerak. Hmm. bitta katta steyk souslari bilan hmm. u shunaqa bo'lish kerakki har bir kusogini yeganda yeganda maza qilish kerak kino davomida bir kilo go'shtni olganda boshida yuz gramm ber ellik gramm ellik gram ellik gramm yana yuz gramm ellik gramm ellik gramm yana yuz gramm demoqchi bo'lgani напряженияni ushagin degan o'sha напряжения bizada yo'qolib qolgan hozir to'g'ri tushunyapsizmi ya'ni ushlab turish bir muxlisni hmm. yani, bir, bir odamni kino ushlab turolmaydigan bo'lib qoldida o'sha narsaga urg'u berib hozirgi kunda faqat o'sha maqsad faqat pul emas bir qanaqadir yaxshiroq narsa qilaman ertaga shu narsa bilmayman bir man o'lganimdan keyin ham kimdir ko'rib ey esada mana shunaqa kino bor edi ya deydigan narsadan chiqib qoldida biznes shou biznesda kino ham o'sha shou biznesni bir bo'lagi bo'lib biznes bo'lib qoldida lekin gapingiz bo'ldimi z' unaqa bizani kinolarimiz kinoteatrda ketayotgani yo'q birorta kanal bizaga bir bir ellik dollar bergan joyi yo'q televideniya endi youtubedan ozgina olamiz youtube ham karantinda judayam tushib ketdi lekin yigirmata kino berdik youtubeni o'z kattalar ham bizaa gapirdi noto'g'ri qildingizlar yo'q paytida berdizlar bu hozir ham o'zi mana mana kecha birinchi oktyabrda ustoz degan kino taqdim etdik o'tgan yilni birinchi natijani berganmiz o'zi maqsad shunga qarab yurishni boshladik lekin nomlarimizda ozgina misol uchun o'sha xo'rlangan ayol degan kinoni ko'rsangiz ham o'zi bir vafodor bir qizni o'sha uborsalik qilib erini boqayotganligi onasini davolayotganligi haqida kino xo'rlangan ayolda endi u u xo'rlangan ayol lekin bu yerda misol uchun bir yomon narsa ichida nomida ham yomon narsa yo'q lekin baribir ozgina misol uchun ustoz degan kinoda ham bir xastalanib yotgan ustozni bolalari qaramayotgan paytda shogirdlar hammasi bir davom uyga borib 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 xayriyaga o'hagan pul yig'ib o'sha ustozni davolash haqida o'ttizta professional aktyordan foydalanib man yigirma besh kun syomka qilib birinchi oktyabrda taqdim etdim birorta odam o'sha kino haqida gapirgani yo'q lekin oradan olti oy o'tdi bir yil o'tgandan keyin endi endi bir joylarga borsak maktab kollejlarga borsak shu kinoni olib to'g'ri qilgansizlar mana shunaqa mavzu degan gapni eshitdik otajon degan kino otasini tug'ilgan kunida yomon kiyinib kiyganligi uchun ota bunaqa kiyim kiyib kiyganingizdan ko'ra mani kiymaganingiz yaxshi edi hammani oldia sharmanda qilmoqchi m rahbarim turibdi bu yerda rahbari kim bo'lsa yo otam otangmi desa yo' bu begonai tanimayman deydi otasini kunda otasi boradi uyda o'ladi o'sha kuni man otajon degan kinomizni ma'nosi shu endi man demoqchimanki bularni hammasini ma'nosini tagida bir kitob berishga harakat qilyapmiz lekin xudo xohlasa olloh nasib bizani niyatimiz shu e, birinchi maqsad bilasiz nima to'g'risini aytsam birinchi maqsad bosh maqsad chunki oilam bilan ishlayman yana o'n ikkita o'n to'rttacha shogirdlarim bu ham mani oilam birinchi maqsad kimlardir qarz bo'lmaslik to'g'risini aytaman hech kim ahad ahadni manda qarz bor degan so'z tarqalmasligi ikkinchi maqsad ustoz aktyorlarimizdan nimadir olib qolish saida ramitova teysha mo'minov erkin komilov hammalari i ishlatdik ushlab hammalarini rozi qilib hammalari bilan bitta kino uchinchi maqsad man yana bir gapni aytib o'tay shu orada manga bir minut ruxsat bersangiz siz mana man endi yuz foiz bilaman siz bilan bizani hozirgi kunda yo'nalishimizni qaysidir qismi bir rovga bog'liq